Siz 9 yoki 11 sinfni bitirib, qaysi kasbni tanlashni bilmayapsizmi? Guliston shahar birinchi sonli texnikumi sizga quyidagi zamonaviy kasblarni taqdim etadi. Raqamli axborotlarni qayta ishlash ustasi, IT va kompyuter texnologiyalari mutaxassisi, logistika markazi operatori turlar bo'yicha, yuk va yo'lovchi tashishni tashkil etish va boshqarish yo'nalishi Yaponiya bilan hamkorlikda tashkil etilgan. Avtomobillar servisi, avtomatik va avtoservis ustasi, payvandlash texnologiyasi va jihozlari dual ta'lim asosida. Oshpazlik, milliy va Yevropa taomlari va har xil shirinliklar tayyorlash ustasi. Moda va tikuv ishlab chiqarish texnologiyasi. Oqova suv va suv ta'minoti tizimlaridan foydalanish va montaj qilish ustasi. Santexnik va montaj yo'nalishlari hisoblanadi. Mehmonxona menejeri. Buxgalteriya hisobi va audit.